Assalamu alaikum dostlar. Bugünkü dersimizde sizler bilen bette 3 CS proteini adrenergik reseptörler lokalizasyalar ve o yerdeki efektleri haqida gaplashamiz. Bette 3 adrenergik reseptörler körüp durslar adipatislerde CDPG devarı, başıdan devarı ve koronar kan tamırlarda durubdu. Dastlab CDPG devarı haqida gaplashsak, CDPG devarı da o hudda bette 2 adrenergik reseptör kabi joylashgan bo'lib, CS proteinli bo'lganligi uchun kalsiy iyonlarini kamarishiga ve devarını relaksatsiya bo'lishiga olib keladi. Relaksatsiya va bu relaksatsiya o'z-o'zidan nimaga diurezning kamayishiga sababchi bo'ladi. Bachadon devorida ham xuddi shunday effekt yuzaga chiqadi. Ya'ni bu kalsiyni kamaytirishi va keyinchalik tokolitik effektga sabab bo'ladi. Ya'ni bachadon devorini bo'shashishi. Koronar qon tomirlar devorida ham xuddi bette 2 singari joylashgan bo'lib o GS proteinli bo'lganligi uchun va koronar qon tomir devoridagi silliq muskul, sirkulyar silliq muskul devorida joylashgan bo'lib, u kalsiyni kamayishiga va vazodilatatsiyaga olib keladi. Ya'ni yurakni qon bilan ta'minlanishini yaxshilaydi. Agar kardiomiyositda o'zida yoki sinantral tugunda bo'lganda edi, aksincha o'sha reanodin retseptorlar bilan ishlash natijasida kalsiyni oshirardi va boshqacharoq, ya'ni qisqarish o'tkazuvchanlik ortishi yoki qisqarishlar sonini ortishi kabi effektlarga sababchi bo'lar edi. Bu yerda o'zi silliq muskuldagi effektini ko'rdik. Endi do'stlar, oxirgisi, ya'ni ko'proq gaplashadiganimiz adipatsitlar. Adipatsitlarda beta 3 adrenal retseptorlar mavjud bo'lib, ularning qo'zg'alishi adenilatsiklaza sistemasini ishga tushiradi. Bunda ATF yoyuq holatdan siklik AMF holatiga o'tadi. SAMF holatiga o'tadi. Mana o'sha yoyuq holatdan siklik AMF holatiga o'tadi. Siklik AMF bu adipositlarda protein kinaza A'ni aktivlaydi. Protein kinaza A esa o'z navbatida HSL ni stimullaydi. HSL bizda to'g'ri keladi. Hormon sensitive lipase'ga to'g'ri keladi, ya'ni gormonga sezgir lipaza. Gormonga sezgir lipaza stimullanishi natijasida do'stlar, bu yerda lipoliz boshlanadi. Lipoliz, ya'ni bu adipatsilarda ichida joylashgan mana bunday tuzilishli o'sha trigliseridlar, mana o'sha glitserin qismi, bu 3ta yog' kislota qismi parchalanib, glitserin va erkin yog' kislotalariga aylanadi. Ya'ni yog' massasini kamaytiradi, umuman olganda organizmda nimasiga ozishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni albatta shuning uchun ham adrenalin, ya'ni ortiqcha stressda yurish yoki parashutdan tashlaganda adrenalin ozishga sababchi bo'ladi. Chunki bizda adrenalin gormoni aynan o'sha beta 3 adrenal retseptorlarini stimullash qobiliyatiga ega va bunda oxirida lipoliz jarayoni, lipazalar aktivlanganligi uchun kuchayib ketadi. Bizda do'stlar, tireotoksikoz degan holat bor, bilamiz hammamiz. Tireotoksikoz bunda qondagi tiroid gormonlar ortib ketadi, ya'ni T3, T4 gormonlar ortib ketadi. Bular intraserular retseptorlar bilan ishlaganligi tufayli tegishli to'qimalarda, shu jumladan adipatsitlarda ham beta-3 adrenal retseptorlar ekspressiyasini oshirib yuboradi. Bu esa o'z navbatida lipolizni jadal tarzda ketishini stimullaydi. Shuning uchun ham Bazedov kasalligiga chalinganlarda yoki diffuz toksik buxoq kasalligiga chalingan bemorlarda bu bilvosita ravishda lipoliz kuchli bo'lganligi uchun qanaqa jarayonga ozishga sababchi bo'ladi. Shuning uchun bu bemorlar juda ham ozg'in bo'ladi do'stlar. Alohida beta-2 adrenal retseptorlarni ishini ham kuchaytiradi do'stlar. Bu faqat adipatsitlarda emas, yurakda endi nimani ishini kuchaytiraveradi? Beta-2 yoki beta-1 adrenal retseptorlarni ekspressiyasini oshirib yuboradi. Bu esa yurakni tez urishiga sababchi bo'ladi. Yurak urishlar soni yuqori bo'ladi. Yurak tez uradi, ya'ni bu bemorlarda taxikardiya bo'ladi. Bundan tashqari ularda
arterial bosim ham yuqori bo'ladi. Bu esa qon tomirlar devoridagi alfa 1, alfa 2 adren retseptorlarining ekspressiyasi oshib ketganligi tufayli sodir bo'ladi. Albatta boshqa effektlari ham bor do'stlar. Bu tiroteksos haqida batafsil endokrin tizimasini, qalqonsimon bez gormonlari va unda ishlatiladigan dorilar mavzusida gaplashamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Adren retseptorlarga bag'ishlangan barcha mavzularimiz tugadi do'stlar. Alhamdulillah. Keyingi darslarda adrenergik sistemaga ta'sir ko'rsatuvchi dorilar haqida gaplashamiz va xususiy farmakologiyaga o'tib ketamiz.